Assalomu alaykum hammaga. Bugungi pul tarqatishimiz o'zgacha bo'ladi. Ya'ni 5 dona taksi chaqiramiz. Obuna bo'lgan bo'lsa, shartlar bajarib 100 ming beramiz. Qani ko'ramiz. 12:21 da aksiya kelib turibdi. Ya'ni har bir chaqiriqqa 5 ming so'm bonus berib turibdi. Foydalaninglar, maslahat beraman. Assalomu alaykum. Aq qasr to'yxonasiga 5 dona taksi kerak edi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana obuna bo'ldingizmi Instagramda? Beringizni. Bugun chiqaman mana bu. Qani ko'raylik qani. Так. Og'amiz obuna bo'lib shartlar bajargan bo'lsa 100 ming beramiz hozir. Bo'psiz. Shartlarni bajarmabsiz og'a. Shartlarni bajarib qo'ying. Mana bu yoqda Hamid og'a. Manga obuna bo'lgan uchun birovini torting. Rahmat. Alo, assalomu alaykum og'a. Mana jo'ramizga omad tilaymiz, ishlaringga Rahmat, omad og'a. bersin. Oq qasrdan keldin og'a. Bu yoqdan yana birov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir bir minut, bir minut, bir minut. Bo'psiz. Hamil og'am bo'lmasa, Hamil og'am bo'lib qo'ying. Manga bo'lgan uchun 50 ming torting birovini. Shartlarni bajarib qo'ygan bo'lsangiz 100 ming beramiz. Yaxshi, yaxshi, bajaramiz. Ziyon bermaydi, foyda beradi degan. Keyin og'a siz telefoningizni olib keling. 5 taksi chaqirdim hozir. Mana ko'rganing. Cho'v keldi. Hammasini bosib tashlayman. Mana bo'psiz. Ha. Hamma. Shartlarni bajarmaysiz. To'rtdan bosib qo'ying. To'rtta emas, qag'illardan bosib tashlayman. Mana obuna bo'lgan uchun 50 torting. Bo'lganmi? Shartlarni bajarib qo'yganingizda 100 beraylik hozir. Yaxshi bu, buni yaxshi. Bundan chaqirib Bajarib qo'ydingizmi? Endigi safar yetganda 100 beramiz. Ishlaringizga rivoj. O'shaqamiz haqiqatdan dollar bor, uni hech kimga bermagaysizlar. Bugun kun qut barakatli bo'lsin. Молодец. 12:21 ga omad, omad yigitlar. Bizlar 5 mashinani tutib turibsiz hozir. Buni kelatir. Assalomu alaykum. 100 ga obuna bo'lganmisiz? Qani ko'ring, qani. Shartlarni bajarib qo'ygan bo'lsangiz 100 ming beramiz. Agar menga obuna bo'lgan bo'lsangiz 50 ming beraman. Ya obunachilar 4 9 dona homiyim bor-da. Ya men onasini ishlaman-da, biroq seni kunda ko'raman. Mana. Bo'lmabsiz og'a mana. Ko'rasiz ekanda bo'lmabsiz. Ko'raman biroq qoldirmadim. Bo'lib qo'ying. Homiylar ham bajarib qo'ying, yaxshimi? E, отказ ettirdim, e. Chaqirib qo'y. Assalomu alaykum. 100 ga obuna Assalomu alaykum. bo'lganmisiz? Qani ko'ring, qani. 21dan chaqirdinglarmi? Avo, shartlarni bajarib qo'ygan bo'lsangiz 100 ming beramiz, og'a. Yani ko'ring sani. Bo'lmabsiz og'a. Shartlardan bajarmasiz bo'lmasman. Bo'lib shartlardan bajarib qo'ying, yaxshimi?